Assalomu alaykum, ismim Oybek, hozirda 19 yoshdaman. Men TATU Axborot texnologiya universitetining Axborot xavfsizligi yo'nalishining 2-kurs talabasiman. Men dasturchilik sohasida yoshligimdan qiziqardim va TATU universitetining sirtqi bo'limiga o'qishga topshirdim. Sirtqi bo'limga topshirishim sababi o'zimni mutaxassisligimni zo'r qilib egallash bo'lgan. GITA dasturchilar akademiyasiga kelmasimdan oldin GITA Dasturchilar akademiyasini o'quvchisi Javhir akani bir videolarini ko'rib qolgandim. U yerda 50 ming dollarlik grantni yutib olganlari va aynan u yerda emas, GITA o'quv markaziga o'qiganliklari haqida edi. Va undan keyin Instagram orqali Bootcamp 9 guruhiga start berilayotgani va 2 ta 100%lik grant e'lon qilinganini videoda ko'rib qoldim. Va men shu grantni qo'lga kiritish uchun o'zimni sinab ko'rdim. Imtihondan keyingi suhbatda menga savol berishdi, nega aynan grantni senga berishimiz kerak deb. Va men javob berdim, shu grantni menga beringlar va men shu grantni shu bootcamp kursidan o'qib chiqqanimdan keyin 2 yil, balki 3 yil, balki 4 yil ichida qaysidir o'quvchiga shu grantni qaytarib beraman deb javob berdim. Va meni omadim kelib qoldi va grant sohibiga aylandim. Albatta, ustozlarga va GITA jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ustozlarim menga ishonib shu grantni menga berishdi va bu ustozlarimning ishonchini albatta oqlayman. Bundan keyingi o'qishga bor fokusimni shu darsga aktiv bo'lishga, faol berishga qarataman. Agar siz ham dasturlash sohasiga qiziqsangiz va kelajakda yaxshi dasturchi bo'lishni niyat qilgan bo'lsangiz, sizni GITA akademiyasiga taklif qilib qolaman. GITA ishonchli va sinalgan ta'lim.